Musofirday qadrdorlar, assalomu alaykum deb qolamiz. Sizlarga ummat sog'lar do'koni dekabr oyi uchun chiroyli tarzda tabiiylab xizmatlarini taklif etadi. Ota-onangiz va yaqin insonlaringizni, qolaversa farzandlaringizni xursand qilmoqchimisiz? Unday bo'lsa, bizning xizmatimizdan foydalaning. Shunaqangi sovg'alarimizni O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib berish xizmatimiz ham mavjud va sizning nomingizdan tabiiylab ham kelamiz. Xizmatlarimizdan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlarning xizmatingizdamiz, qadrdorlar. Hozirroq buyurtma bering. Jonlarim, bismillahirrohmanirrohim. 2010-yilgi Lacetti'dan ko'rsatyapman. O'rtoqlar 236 ming yurgan avtomashina, 30% kraskasi bor. Rang oppoq, o'sha sakadiskalar bilan jigarlar, ko'rib turibsizlar holatini. Formula plus balonlari bilan aka, bemor aloqaga chiqasizlar. Xo'p, pozitsiya akajonlarim, ikkinchi pozitsiya avtomashina mana oldi, orqa ko'rinishi. Eslatib o'taman, Qo'qon mashina bozoridamiz aka. Xo'p, qani motorlarimiz 1.8 motor gazlari bor, 3-chi pokoleniya. Ana sizlarga holat, panoramik tomondan ko'rinishi, bu tomon ko'rinishi, orqa qismlari bemalol aloqaga chiqib olib ketasizlar do'stlar. Motor xadavoy hozir hamma yo'g'ini ko'rsataman jigarlarim. Qani ko'ramizda. Balonlarimiz mana sizlarga holatlari, sakadiskalari aytib o'tgandek, tonirovka qilib qo'ygan mashina qilib. Aka, motor xadavoy korobka. Mashinada kamchilik yo'q-a? Akalar, kamchiliklar yo'q, yurganini aytdik, mana chiqib tushish joylari. Xo'p, qancha deyapsiz narxini buni? 7000 so'rayapsiz, kami bor aka. Ha, ko'rib turibsizlar. 7000 kamini qilib beramiz. Hamma yo'g'iga javob ekam demoqda. Xo'p, orqaga spoilerlar qo'ygan, mana bunaqangi to'tta stopli temir metan, pol mana spetsial mana shu biqin qismini ochib qo'ygan. Ko'rishib qo'ysin, negativlar deb akajonlarim. Xo'p, qani pollari deganlarga pol qismlari temir metan aytib o'tgandek holati. Yaxshi. Xo'p. Variantga berasizmi, variantga? Naqd pulga aka. Bartirchi. Bartir ham bo'laveradi. Bankchi. Bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi. Bozor qancha qildi? Bozor 6400. 6400 ga berilmadi. Telefon nomeringiz? 90lik. 059. 7548. Sog' bo'ling. Mana do'stlarim, arzon Lacetti so'raganlarga 6400 qilishibdi, berilmabdi akalar. Murojaat qilasizlar, telefon qilib olib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqinglar, telefon nomerlari aytib o'tgandek holati, bemalol gaplashib olib ketasizlar. Next 3 dan ham so'rovdinglar akalar. 2019 ga 20 176 ming yurgan kraskasi top toza. Charchamayapsizmi akam? Mana avtomashinaning ko'rinishi, yon tomonlardan qaymoq rangda tonirovkalar qilingan, sakadiskalar ko'rinishi. Aka, dokumentlarga javobi? Qayerdagi mashina? Bangalarniki. Gazi 4-chi pakelini. Xo'p. Xadavoy, padavoy, motor baturlarni so'ramay qo'yaver. Bangalarning mashinasi, 4-chi pakelining gazi bor. Mana do'stlar, motor batur xadavoylarini ham yo'qmikan? Javob deyapti, ko'rasizlar, motorlar ishlab turibdi. Bu tomondan ko'rinishi, padraning holatlari, soatda ishlayapti o'zi ham. Mijgar pullargacha bor akalar. Ichki salonlarni ukam deganlarga mana salon qismlari jigarlar. Bemalol ko'rishlar mumkin. Orqani ham bosib qo'ying, endi bir ko'rsatib qo'y. Nech pul deyapsiz buni? 9500 kamini qilib beramiz, do'stlar. Temir metan, mana ko'rinish holatlari, chap tomondan ko'rinishi. Balonlarimiz do'stlar, zapas, kluch, puluch, temir metan holatlari. Bemalol telefon qilasizlar. Aka, variantga berasizmi? Barterchi, bankchi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? Bozor endi qilyapti. Nomerni aytaman. 90lik 150 4503. Bollarga bozoringiz bersin. Akalar, bemalol telefon qilib olib ketamiz, aloqaga chiqib olasizlar. Nexia 3 so'ragan birodarlarga. 2006. SMS yozib qo'ying menga, oddiy SMS, brat. Paletda menda hozir. Hali begona nomer ko'p telefon qiladi, shu SMS yozib qo'ying, o'zim aloqaga chiqaman. Ha, bozorchiman deb qo'ying. Tak, necha deb zokam? 2006. Jigarlarim, 2006-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq sizlarga avtomashina, Lacetti jigarlar. Kraska qanaqa? 10%. 10%, 15% bor akalar. Bemalol telefon qilasiz. Yurganichi? 530. Qayerdagi mashina? Bo'ydan. Bo'ydan. O'zingiz haydab yurgan mashina? 530 ming yurgan do'stlar, bu voydaning mashinasi, o'zlari haydab yurgan mashina jigarlar. Motorlarimiz mana sizlarga ko'rlarchi. 1.8 aka bu. Gidravlika holat bu tomondan ko'rinishi. 1.6 mi? Optra. 1.6 optra degan ekan. Rasxod bormi? Motorda?
Yoqdan yoqga 40 metr. Hadi o'ylari qanaqa? Hadi o'ylari zo'r akalar, zakonli. Mana balonlarimiz ham ko'rlar holatini. Qurtoblardan o'ylar, qurtoblardan. Qaranglar ketishdi. Benzin yuramishib? Benzinda yurib 3 kundan beri. To'g'ri? Gaz yo'q deng. Bo'laveradi. Do'stlar, tandirovkalar qilingan, benzinni yuribmiz, linonim qilamiz, poliga bor, eshik, afshipka, ko'tarib tushirgich, chexol bar, mana rullar ham jam bo'lakchi. Oh, ichki salon holatlari polniyapti mashinani, ko'rinishi patologlari. Yurish turishlari yo'qam demoqda javob. Mana holatlar ko'rinishlari. Gap yo'q. Bemalol telefon qilaverasiz jigarlar. Lex, Lex hamma yo'g'i bor. Balonlar endi aka jonlar ham almashtirasizlar. Pali bo'lmi qishga? Aka orqa ochilami? Orqani bir ko'rib beringlar endi. Ko'rsating endi orqani. Jigarlar, mana sizlarga ko'rinishlari, o'ng tomondan ko'rinish chatlari va chap tomondan ko'rinish holati do'stlar. Xo'p, temir metan. Aha, pollari deganlarga. Opa, mana sizlarga pollari. Nech pul deyapsiz buni? 7500 kam bor. Variantchaki? Do'stlar, faqat naqdga 7500 kamini qilib beramiz. 7 ni pastda berasizmi? Berilmaydimi? Bozor qildim aka? Qancha? 6900. Bermadingiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 862. 94 14. Balon manolar ham qo'yish kerak, chiroyli qilib berasiz pulini. Telefon qiladi, gaplashamiz. Qo'yib yuboramiz aka, yangi. Gap yo'q aka. Sog' bo'ling, nazoringiz bersin. Do'stlar, mana GCS'dan so'ragan edinglar, chiqib qoldi bitta, yili 2012. Krasiga qanaqa shab? Top toza. Yurganichi? 58000. O'zini yurgani. Halol. Petno rixtovka bormi? Yo'q. O'tayla toza o'rtalar, petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q. Halol. Mana sizlarga 1.8 motor gazlari. Bu tomondan do'stlar, mashinani ham yo'q pechat. Motor, xadavoy, korobka hamma yo'g'iga javob akar, bemalol charm qo'l balonlar, sakadiska, avtomashina, ichki salonlarini ukam deganlarga, salon qismlari, linonum poli, eshiklarimiz afshipga ko'tarib tushirguch, sijeniya bar, ana sizlarga. Bo'laveradi akam, hozir bir qator ishonmagan birodarlarimizga ko'rsataman. 58883 km akajonlar. Pultlari bor, bemalol sentr zamok, ichki holat, patologlar. Xullas aka, mashinada umuman kamchilik yo'q. Xo'p, oladigan, minadigan. Bo'ldi aka, olib qo'yaman. Mana holatlari, ichki holat, patologlari. Kamchilik umuman yo'q, jiganim demoqda. Temir metan, choklari, do'stlar. Chap tomondan ko'rinish choklari. Nech pul deyapsiz aka buni endi? 10 ming kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variant. Barterchi. Faqat naqdga. Dehqonchilik. Bank berursiz kerak, bank. Bankka maslahat qilib beraveramiz akalar. Bozor qancha qildi aka buni? 9.5. 9.4 berilmadi. Telefon nomeringiz? 99. 140 25 77. Do'stlar, o'zini egalaridan bemalol telefon qilasiz. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Aloqaga chiqinglar egalaridan, dehqondan. Hozir aka, 10 yil necha edi, brat? Necha edilar? 20. Kraskasichi? Kalingasi yarim qarish kraskasi bor, yil 2020, Nexia 3. Aka, bu nechinchi paysa? 2mi? 2-chi paysa, rangi oppoq, mana avtomashinaning ko'rinishi. Yurgani qancha? Yurgani 35000 yurgan, mana do'stlar, balonlarimiz holati. Salonlari do'stlar, ko'ringlar mana, salon qismlari. Nexia 3 so'ragan birodarlarimizga do'stlar, bemalol ko'rib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Aka, narxi qancha buni? 10200. Variant barter bormi? Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 3.7 0015. 3.7 0015. Bo'laveradi, akamiz band aka, to'g'ri sotadilar. Shuning uchun gapni cho'zmaymiz. Tas-tas narxini bilib ketaveramiz. 2013 eng so'nggi pokoleniyalardan, Lacetti yoppog'idan. Kraska qanaqa? Top toza kalinkasiga. Yurganichi? Yurgani 123. Kalinkasigacha daji top toza, yurgani 123000 do'stlar, tandirovka qilib qo'ygan, oldilarini ham qoraytirib, chotki moshni qilib qo'ygan, ruxsatlari bor jigarlar. Avtomashina balonlarimiz charm, ko'rishlar mumkin, ruxsati bor.
Yurgani qancha dedingiz? 123. Qayerdagi mashina? 2013 123000. 3 ko'prikda mashinasi do'stlar. Dokumentiga javobi? O'zimizning nomimizda. O'zlarining nomida do'stlar. Minib yurgan mashinasi egalaridan mana sizlarga avtomashina oppoqda. Turishini qaranglar. Bu tomondan ham. Ko'rinishlari. Bo'ldiki, hozir olib tashlaymizda mana. Motor 1.8, gazlari bor akalar. Ana ko'ringlar, benzinga yuraveradi aka. Gap yo'q. Motor hada voy, karobkalar. Xullas oladi gazini bosib minib yuraveradi. Hamma narsasi bor, salonchini ham oling. Mana aka, salonlarini ham badavang deb mana bunaqangi do'stlar. Ko'ringlar, afshipka, ko'rinishlari, sideniya, chexol, bar, video registrator, zadniy vid kamera. Xullas ukam hamma yo'g'i bor deyapti. Oladi. Mana buyurdi. Zavod ham qiladi. 906 pul 4 dollar. Pioner magnitofon. Usitlarigacha bor ukam demoqda. Gaz temir. Gazimiz 100 talik temir metan. Ana. Ko'ringlar, Lacetti'lar mashinasi chiqib ketaveradi akalar. Mana sizlarga. Zapas daj tushmagan, chizig'i ham ketmagan. Tamkrat, pankrat ham yo'q joy-joyda. Qani akam, nechi pul deyapsiz endi buni? 11000 so'rayapti. 11000 kamini qilib berasiz. Variantga beramizmi? Yo'q. Barterchi. Barter bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Bozor qancha qildi? Hamma qilib turishdi. Nomerni ayting. 99-lik. 09-lik. 030. 030. 46. 2ta 46. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Aloqaga chiqamiz. Gentra, Gentra kim so'ragan? Aka, bugun kech payt yoki ertaga chiqaraman. Gentra nechi do'kamingiz? 19 18 19 92000 yurgan. Assalomu alaykum. Hozir charchamayapsizmi, tuzimsiz? Hozir ko'rishda, mashina turibdi. Bo'ldi, hozir chiqaman. Keldi Svetda. Hop. Stenkaga baqiratib, narxigacha yozib qo'yganman. Bo'ldi, ochib reklama qilib oling. Bo'ldi, gap yo'q. Baqa olib kira olmadim, kecha kechqurun kelganmik, tiqilish. Bo'ldi. Raqam ochib beraman. Davolasa. Bo'laveradi. Reklamadan keyin uyda uxlash yo'q. Shalkamni to'xtamay alo alo sotib. Bo'laveradi. 19 edizmi aka buni? 18-19. 92000 yurganingiz? 92000. Kraska qanaqa? Toza. Do'stlar, kraska toza. Bo'laveradi, hozir aka, bo'ldi, bo'ldi, gap yaxshi, ko'rsatgan joyda petnosi bor. Do'stlar, 92000 yurgan, 18-19, rangi oppoq sizlarga, Gentra so'ragan birodarlarga. Mana sizlarga avtomashina jigarlarim, bemalol aloqaga chiqib olib ketasizlar. Xo'p, do'stlar, ol tomonlarini ham ko'ringlar, chiqolatlarini do'stlar. 873 nomerda. Yo'q aka, nima gap? O'zimiz obunachilar mana ketyapti aka. 4-chi pokoleniya gazlari bilan motorlarini ko'ringlar. Rasxod, pasxodlari qani birat? Aka, yurish turishi yaxshimi? Kamchiligi yo'qmi mashinada? Ustlargacha bor. Endi yili yangi ekan do'stlar, medical kodlarigacha bor. Hamma yo'g'i yaxshi. Mana sizlarga salonlarimiz. Lenonum, Polik, Afshipka, chiqibchi joylari, chexol, bar, torpeda, ichki salon, patolog holatlari hamda avtomashinaning bu tomondan holat ko'rinishi. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib ketasan. Video registrator, zadniy vid kamera, hamma yo'g'i bor. Mana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Hamda avtomashinaning bu tomondan ham ko'rinishlari. Xullas, mashina ukam yana yangi deyapti, pashti toza mashina. Muammosi yo'q. Narxini qancha deyapsiz? 12500. Variant kamerasizmi? Barterchi. Barterga to'g'ri kelmaydi. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? 12 ga bermaysiz. Nomeringiz? 99. 986. 986. 87. 60. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Radnyuxalar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar. Akajonlarim, saka diskani mashina tanig'idan deganlarga shaxsan menga yoqdi. 2013 kraskasini qayerda desak? Oldi krilo bilan kapotni burchagida. Oldi krilo bilan kapotni burchagida bor deyapti. Yurgani qancha? 72000. 72000 o'zini haloli. Haloli. Qayerdagi mashina aka? 3 ko'prikning mashinasi. Dokumentlarga javob. Javob, o'zimiz nomimiz. Dokumentlar o'zlarining nomida, yurish turishlariga akajonlarim javob demoqda. Ana sizlarga lassa so'ragan birodarlarga. Xo'p, aka, motor hadavoy, karobka. 100 so'm sarfi yo'q. Ana. Aka, 100 so'm sarf qilmaysizlar, hammaga javob. Endi benzinga yuradi, so'ramay qo'yaring. Benzinga ham, gazga. Benzin, gaz, akalar yuraveradi. Hozir polibon benzin yurgandirsa, 50 metr
Dostlar, signalizasiya metallari yangi qo'yilgan salonlarimiz 7 polik dostlar, chexollarimiz kojinli, mana bunaqangi zimni qilib qo'ygan, shipka ko'tarib tushirgich, polnini keloka jonlarim, ichki salon, monitorlar Lenovo, xullas avtomashina olib kayf qilib minib yuradigan qilib qo'yibdi. Tonirovkalar va mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Gap yo'q. Chexolni ham dvaynoy qilib yuboribsizlar. Tagida ham chexol, ustida ham chexol. Mana jiganlar, bemalol turibsizlar. Qani akam, hop, orqa tomonlarini ham kam deganlarga holatlar, ko'rinishlari hamda avtomashinani. Qani akam, ochinchi bir. Mana nimaga qizil, o'rtanchidir. Nima qilib beradi? O'rni diskantchiga qo'yiladi. Ha, zapas damgrad ključ xullas ham yo joy-joyda. Boy aka, qancha deyapmiz buni? Yopib ko'ring orqa tomonini. 11300 kami bor. Agar 11300 kamini qilib beramiz, variantga berasizmi? Naqd pulga. Barterchi. Trekker 2 yangisiga barter qilaveramiz. Trekker 2 bo'lsa, yangisi bo'lsa doplatasini qilamiz, akalar. Qilib beraveramiz demoqda. Nechib qildi bozor? 10.5 ga berilmadi aka. 10500 qildi, berilmadi. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan? 998 68 67. Akajonlarim, telefon qilasizlar. Bankchi bank. Banka gaplashaveramiz. Minormonda naqd pul bo'lsa arzonroq berasiz. Gap yo'q. Jigarlar aloqaga chiqamiz, olib ketasizlar. Aka, yeri nechchi ekan? 10.450 toza. Yurganichi? 50. Qulluq bo'lsin, to'ylarga mininglar. Top tozasidan 10.450 aka. Gaz yo'q ekan, benzin ekan. Aladiz. Ha, to'ylarga minaverasizlar akalar. Kraskasi. Kraska top toza, petnosi bor, ozgina 2015, rangi oppoq. Mana sizlarga Gentra so'ragan birodarlarga. Do'stlar, paysa 2 makan bu. Yurgani qancha? 167 000 yurgan do'stlar, jinni petnosi bor xolos deyapti. Ha, balonlarimizni ko'rinishi. Texnik holat qanaqa? Yaxshi yetib borsak-ku. Toza motori, xadavoy, karobka ham yon joyda. Kulush demagan motorga do'stlar, gazlari bor, benzin yuradi aka. Benzinda yuribdi o'zi, hamma benzinda o'kar. 15 razmer balon yangi deyapti, Medjigar pult akalar. Salonlarimiz mana sizlarga. Lenonim, Polik 7D. Do'stlar, chexol, bar, torpeda, ichki salon, orqa tomon, patolog, video registrator, zadniy vid kamera hamma yo'g'i bor jigarlar. Tonirovkalarni qilib qo'ygan avtomashinani holatlari, ana sizlarga chiqib tushish joylari. Xullas, mashinani bir atishga oladi, minib yuraveradi demoqda. Gazini bosib bo'ldi, shumki. Shumki akalar. Shumki, hamma yo'q shumki bo'lib yotibdi buni. Shumki ekan aka mashina. Shumki akalar. Daji kelolarigacha shumki, mana des. Zadniy vid kamera, choklarimiz do'stlar. SCO degan joylarga mana favqulodda vaziyatga nasoslar ham podarka sizlarga. Orqa pollarini polni shumgachalar qilib tashlagan xullas. Aka, nech pul deyapsiz buni? 11500 kami bor. O'zi haydab yurgan mashina. Bir qo'l minilgan. Zavoddan o'zlari olib chiqishgan. Bo'ldi, bozor qildimi? Kelishyaptiki. Qancha? 10600 dollar qildi, berilmadi. Variant barterichi? Bankchi bank. Bankka qilaveramiz. Bankka qilaveramiz do'stlar. Faqat naqd yoki bank yo'llariga. Telefon nomer 91lik. 202. 202. 42 66. 42 66. Aka, bozoringiz bersin. Jigarlar, telefon qilib olib ketamiz.